Dehqon oilasining daromadini zamonaviy usul bilan qurilgan issiqxonadan oladi. O'sh viloyatida yashovchi Bekbulut To'qsonbayev internetda izlanib, zamonaviy usul bilan issiqxona qurgan. Bu yerda u qulupnay yetishtiradi. Qulupnayni o'stirish usulini qo'shni o'zbekistonlik dehqonlardan ko'rib, tajriba orttirgan. Bu usul bilan qurilgan issiqxonaning farqi shundaki, hosilni yig'ib olish qulay. Shuningdek, ushbu ochiq maydonda ekin yetishtirishdan ko'ra ancha oson ekanligini bildirdi. Именно o'sha qulupnay tarmog'i bo'yicha yil 4-yil ishlayotganim. Buni o'zgachaligi kokosga substrat deb qo'yadi. Kokosga egiladi-da, bu kokosni bunday жалбырактарын shu maydalatib, postini maydalatib deb qo'yadi. O'shalarga egiladi. O'zgacha ixmada. Bu ixmani o'sha Toshkentda yurib olib kelganman-da. Toshkentda 2 yilday borib qatlab yurib, үйренib, shu o'zimizga olib keldik. 4-yili bu yil. Bu esa yaxshi rezultat. Koreyskiy bilan O'zbekiston o'rtasidagi texnologiyaga aralashtirib, o'sha nima o'rtasına chiqarganmizda, o'rtasindagi teplitsa, universal teplitsa. Qahramonimiz hozirda pishgan hosilni sotmoqda. Qulupnayning 1 kilogrammi shu yerning o'zida 300 so'mdan bo'lyapti. Ammo noyabr oyida pishganida 1 kilogrammi 1200 so'mdan sotgan. Qishda narxi yuqori bo'lgani uchun xarajatlar ancha oqlanadi. Shuning uchun Bekbulut To'qsonbayev sovuq mavsumda hosil yig'ishga e'tibor qaratadi. Bu sortimiz so'lqiyam sorti. Koreyskiy so'lqiyam sorti. Уже tushum berib, azayib qolgan vaqtda udan buyoqqa endi go'chatka tayyorlaymiz. Ayvay damdi so'nim sorti. Qishында 1200 so'mdan boshlab 1500 so'mgacha sotildi. Eng yuqori chiqqandachi bor. Anan qasam bir jegar odam jeytda buncha. Damdi, shirin sort. Issiqxona 12 sotix maydonni egallaydi. Shunda qahramonimiz 12 sotix yerdan bir mavsumda 300 ming so'mga yaqin daromad oladi. Shuningdek, u 4 kishini doimiy ish bilan ta'minlaydi. Mavsum davomida ishchilar soni taxminan 20 kishiga yetadi. Ishchilarning hammasi mahalliy yashovchilar. Gününe 1200'den işleybiz. Kulunikalarda terip, şuntip sortop beremiz. Çoğun kiçinesini kiçinege kılıp, sortop. Uyimiz yaqin, shu yerda elektrikchilik qilib. Dastlab ishni ochiq dalada ekin ekish bilan boshlagan qahramonimiz hozirda issiqxonasining maydonini kengaytirmoqda. Issiqxonadagi hosil ochiq maydonda yetishtirilganidan 1 yoki 2 oy oldin pishib yetiladi. Umida Mirzabayeva, Ayim Qanisrali qizi, Sardar Abdumannapuli, O'sh.